Dadam tirik bo'lganda qirqilmasdi qanotim. Bunchalar alg'ov dalg'ov bo'lmasmidi hayotim. Dadam tirik bo'lganda bir boshqacha yashardim. Dunyodagi eng baxtiyor insonlarga o'xshardim. Dadam tirik bo'lganda dunyo menga kulardi. Har soniya, har onimda omadim ham kelardi. Dadam tirik bo'lganda boshim toshlar ko'rmasdi. Mahsun boqar nigohlar achchiq yoshlar ko'rmasdi. Dadam tirik bo'lganda bolalikdan non topmasdim. Baxt izlab to'rt tomonga yugurmasdim, chopmasdim. Dadam tirik bo'lganda safarlarda yurmasdim. Yo'l azobin bir umr taqdirimda ko'rmasdim. Dadam tirik bo'lganda hech kim menga yetmasdi. Butun jumlai jahon yuz o'girib ketmasdi. Yolg'iz bo'lib yashamasdim. Mehmon ketmay koshonamdan bir duoda ketarmidi. Baxtsizlik peshonamdan. Dadam tirik bo'lganda tog' bo'lardi bardoshim. Begona bo'lib ketmasdi hech bitta qarindoshim. O'ynab kulib yetardim har bir orzu baxtimga. Achinmasdim hech qachon yolg'iz o'tgan vaqtimga. Har nafasda shod bo'lib keng dunyoga sig'masdim. Kelajakning dardida sarflamay pul yig'imasdim. Dadam hayot bo'lganda o'qishlarga kirardim. O'zim orzu qilganday inson bo'lib yurardim. Dadam hayot bo'lganda. Dadam hayot bo'lganda bir boshqacha yashardim. Dunyodagi eng baxtiyor insonlarga o'xshardim.